Assalomu alaykum aziz do'stlar, UzOption kanalini podpischiklar va obunachilari, sizlarga bitta narsani ko'rsatmoqchiman. Yaqindagina men Bitforex birjasidan registratsiyadan o'tgandim va bonus 10 dollar olgandim. Xuddi shu ana shu 10 dollardan men hozir 12 dollar yechib olishga birjada savdo qilib, mana shu pullarni ishlab topdim. Ya'ni hech qanaqa pul sarflamasdan 10 dollar pulni Bitcoin kursini qaysi tomonga ketishini, pastlashini yoki yuqorilashini analiz qilib, shu analizim to'g'ri chiqqanligi uchun endi men yechib olishim mumkin bo'lgan summaga yetib keldim va buni hozir sizlar bilan yechib olishni sizga ko'rsataman. Hamda kashflogimga kelib tushgandan keyin summani ko'rsataman. Bu bez vложений, ya'ni hech qanaqa bir so'm ham pul sarflamasdan mana shu bonusni oldim. Agar sizlarni ham bu ishni qanday qilish qiziqtirayotgan bo'lsa, Telegram kanalimiz UzOption kanaliga obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Ham o'sha yerda instruksiya bor. Instruksiyasini tashlayman va menga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishingiz ham mumkin. Telegram kanalimizda albatta meni Telegram username, hamma ma'lumotlarim bor. Hozir vividga beramiz. Mana shu summa bor bizda. Vividga beramiz. Buni ko'rsatishim uchun sizlarga mana depozit bo'limidan sizlarga avval ko'rsatib qo'yay. Yo'q. Do'stlar, mana meni kontrakt shotimga bular tashlab berishgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana shu summa na счёт зачисления menga tushgan. Tushgandan so'ng men buni o'sha targovat qildim, ya'ni savdo qildim, savdo qilib undan foyda topdim. Foyda topganimdan so'ng mana shu qaysi ekan. Mana shu foydani topdim hamda mana shu summani hozir yechishni sizga ko'rsataman. Vivid tugmachasiga bosamiz va bu yerdan Bitcoin tanlaymiz. Hamda adresimizni tanlaymiz. Bitcoin adresim mana shu. Xo'sh, endi dasturiy summa mana komissiyasi juda yuqori ekan. Shuning uchun mana shu summa kelib tushadi bizga. Ya'ni bu g'deta 6 dollar atrofida pul yetib boradi kashlogimizga. Nima bo'lsa ham bu bez nima qilingan? Bez vложения qilingan. Nima bo'lgan taqdirda ham bu bесплатный, ya'ni bonus orqali topilgan pullar, istasam men mana shu summani hozir yana savdoga qo'yishim mumkin. Bu meni real summa bo'ladi uje va bu ko'paygandan so'ng kattaroq summani yechib olish imkoniyatim bo'ladi. Istagan odam shunday qilishi ham mumkin, lekin men hozir bunday qilmayman. Albatta buni yechib ko'rsataman sizlarga. Yechib ko'rsatish uchun bunday qilmayman. Kashlogimga yetib tushgandan keyin pullar, buni ham sizlarga ko'rsataman. Demak, @private adresimizni tekshirib olamiz, summamizni ko'ramiz va @private tugmasini bosamiz. Telefonimizga SMS ketdi, ana shu SMSni tasdiqlaymiz. Do'stlar, mana SMS potvrjdeniyani qildim. Endi bizni balansimizda summamiz hozir yechildi. Mana ko'rib turibsiz. Kolichestvo deyapti. Mana shu summa yechildi va polученное количество, ya'ni bizga kelib tushadigan summa mana bu. Komissiyasi bu yerda juda katta ekan komissiya. Ya'ni g'deta 5 dollar atrofida adashmasam. Komissiyasi bu yerda juda katta ekan. Shuning uchun mana vividni endi kashlokka kelib tushgandan so'ng videoni davomida ko'rasizlar. Do'stlar, mana xush 3 soat ichida bizi pulimiz birjadan o'zimiz hisobimizga tushdi. Blockchain platformasidagi mana kashlokimga 6 dollar 05 sent tushib keldi. Aslida 12 dollar bo'lish kerak edi. Bu birjani komissionni nimalari ko'p ekan. Komissionni ushlamalari qanaqadir ko'p ekan. Shuning uchun bizga yarim pul bo'lsa ham tushib keldi. Bu nima bo'lsa ham biz
cho'ntagimizdan, yonimizdan sarflamasdan shu narsani o'zimizni anaqamizga chiqarib oldik. Bu misolida men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, bonusni pullardan yechib beradimi, yo'qmi? Shu narsani men sizlarga isbotini ko'rsatib berdim. Endi mana Xudo xolisa, agar sizlar qiziqsanglar, menga murojaat qilsanglar bo'ladi. Men sizlarga bu narsani o'tidos sizlarga tushuntirib o'rgatishim mumkin. Mana biz hisobimizdan bu yerdan chiqib ketdi. Vывод средств bo'limiga o'tib, bu yerda mana bizning pulimiz zavirshino deb turibdi. Mana shu adresimizga tushib kelgan, ya'ni blockchain platformamizdagi adresimizga kelib tushgan, mana Bitcoin adresimizga. Do'stlar, agar kimdan-kim agar qiziqayotgan bo'lsa, menga murojaat qilinglar. Sizlarga bemalol yo'l ko'rsatishga tayyorman. Keyingi proyektlarda sizlar bilan ko'rishguncha salomat bo'linglar.